Aka, sizlarda 22 kun ishlab ketganman. 6 million oylik 22 ga bo'lsam 4 million 400 ming chiqyapti. Chiqib ketayotganimda qo'limga 500 ming bergansizlar. 3 million 900 ming haqqim qolgan. Shuni olishga keldim. O'sha paytda kim bilan договор qilgansan? Shohsuvar aka bilan. Qanaqa договор qilgansan oylikni? Bir oy ishlab turib olaman deganmisan yoki kunlik beringlar deganmisan? Ha, bir oyda olishga kelishganmiz. San 22 kun ishlabsan, bir oy ishlamabsan-u. G'alati emasmi? 29 kun ishlab, 30-kuni kasal bo'lib kela olmay qolsam, oyligim kuyib ketadimi? Men bilmayman. Shohsuvor 15-20 kunda keladi Dubaydan. O'shanda bemalol gaplashib olasan. Aka, uylanayotgandim, pul zarur. Siz berib turavering, Shohsuvar aka kelsa o'zingiz gaplashib olasiz. Boshimni qotirma. Shohsuvor kelsa o'zi bilan gaplashasan. O'tgan safar Shohsuvar aka bilan gaplashsam, akam bilan gaplash dedi. Siz bilan gaplashsam, Shohsuvar bilan gaplash deyapsiz. Sizlar birovdan haqqini qo'rqmaysizlarmi? Men ishlagan haqqimni so'rayapman, qarz so'raganim yo'q. Haq baq dema menga. Bilasanmi, shariatda ham Ey aka, sizlar shariatdan gapirmay qo'yaveringlar. Nima yeysiz, tanladingizmi? Ovqatlari ko'p ekan. Nima tanlashni ham bilmayapman. Ammo joylari rosa chiroyli ekan. A? Ha, chiroyli joylar. Yangi ochilganda 3 oy ishlaganman shu yerda. Odil aka shu yerdagi xo'jayinlar. Men ko'rishib kelay. Siz narsa tanlab turing. Hop, hop. Ha, ertaga zakazimiz ko'proq. 3 ta qo'y, 2 ta mol so'yasizlar, a? Assalomu alaykum, aka, tuzumsiz? Ha, rahmat. Sherzodjon dedingiz, a, adashmadimmi? He, aka, to'g'ri topsiz. Esingizdan chiqmaganim, qarang. Ha, qo'limizda ishlagan xodimlarni esimizdan chiqaramizmi? Nima qilaveribsiz? Ha, yaqinda uylanuvdim aka. Keliningiz Samarqandga aylanishga olib ketyapman. E, qulluq bo'lsin, baxtli bo'ling. Rahmat. Sizni bir haftalik oyligingiz bizda qolib ketadi. Bermadi menimcha. Yo'q, yo'q, aka, bergansiz, olganman. Ha, beruvdimmi? Ha, to'xtangchi, bitta daftar ko'rib qo'yaylikchi, yuringchi. Noyabrda ishladingiz, Sherzodjon. Ha, mana 2 million so'm oyligingiz qolib ketgan ekan, bermagan ekanmi? Yo'q, aka, olganman. Yo'q, aka, bermaganman. Berganimda daftarimdan o'chirib qo'yardim. 2 million. Men oling. Ye, aka, xijolat qilmang. Bir haftalik oylik xolos u. Yo'q, aka, unaqa qilmang. Bir kun ishlasangiz ham bu sizni haqqingiz. Bizni bo'ynimizda qolib ketmashi kerak. Men oling pulni. Ye, aka, odam xijolat qildingiz-da. Ey, aka, nimaga xijolat bo'ladi? Bu sizni haqqingiz u. Siz borib bemalol ovqatlanavering. Men uni o'chirib qo'yaman. Pul olishmadimi? Ha, xo'jayinlari, Odil aka olmanglar debdi. Haq baq dema menga. Bilasanmi, shariatda ham Ey aka, sizlar shariatdan gapirmay qo'yaveringlar. Yo'q, aka, unaqa qilmang. Bir kun ishlasangiz ham bu sizni haqqingiz. Bizni bo'ynimizda qolib ketmashi kerak. Men oling pulni. Har xil odam bor-da.